Yaraqlagan uylaring chang bo'lsayam siqilma. Ro'zg'oringda bir nima kam bo'lsayam siqilma. Tashvishlardan kunda bir jang bo'lsayam siqilma. O'g'ling yeb o'rga ketar, qizing yeb qirga. Chaynayotgan noningni bolamga deb o'lasan. Katta bo'lgach gap bilan bir siltasa so'lasan. Bino qo'yma, siylama, po'palama, ko'rasan. O'g'ling yeb o'rga ketar, qizing yeb qirga. Qariganda g'alvani ko'tara olmas yuraging. Qani ota onalar suyanchig'ing, tirgaging. Yotib qolsang, og'risang, kimga bo'lar keraging? O'g'ling yeb o'rga ketar, qizing yeb qirga. G'amni olsang ko'nglingga, to'lib ketaverasan. Oftob urgan maysaday so'lib ketaverasan. Yuragingni changallab o'lib ketaverasan. O'g'ling yeb o'rga ketar, qizing yeb qirga. O'zin boqqandan qolib, bolasin ham boqasan. Kuch-quvvating borida hammasiga yoqasan. O'zing uchun bir bora chiqqanmisan boqqasan. O'g'ling yeb o'rga ketar, qizing yeb qirga. Uylantiruv bolangni, bo'lak qilgin uyini. O'zi tortsin ro'zg'orin, tashvishini, o'yini. Ko'rib tursang bo'lgani, sog' salomat bo'yini. O'g'ling yeb o'rga ketar, qizing yeb qirga. Ta'ma qilsang bir nonni, chimirilar qoshlari. Sensiz pishib yeyilar yog'liqqina oshlar. Yugurishar oldinga og'rib qolsa boshlari. O'g'ling yeb xo'rga ketar, qizing yeb qirga. Erini topganini o'ynab yerkan bir ayol. O'g'lini topganini o'ylab yerkan bir ayol. Bekorga aytilmagan xalq ichida bu maqol. O'g'ling yeb o'rga ketar, qizing yeb qirga. Mayli, mayli tushgan uyida yashnab yursin kelinlar. Maqtab, alqab, duo qil, yayrab yursin kelinlar. Qaynonamas onam deb sayrab yursin kelinlar. O'g'ling yeb o'rga ketar, qizing yeb qirga. Yarab yurqagan uying kelinlarga qoladir. Sendan keyin kim bilar ne ko'ylarga soladir. Uyim, bolam, chaqam deb olaverma xavotir. O'g'ling yeb o'rga ketar, qizing yeb qirga. Mehnat qilding, tinmading, yetganicha imkoning. O'zing uchun ham yasha, g'animatdir har oning. Tog'larga chiq, havo yut, jon jon, o'zingni joning. O'g'ling yeb o'rga ketar, qizing yeb qirga. O'g'illarda qo'sh ulov, sen yurasan piyoda. O'zlaridan oshmaydi moli bo'lsa ziyoda. Bolam, bolam, bolam deb nima ko'rding dunyoda? O'g'ling yeb o'rga ketar, qizing yeb qirga. O'lsang bolalaring ham qabrgacha boradi. Aytchi unda sen bilan qaysi biri qoladi? Qiyomatda qay biri gunohingni oladi? O'g'ling yeb o'rga ketar, qizing yeb qirga. Ko'ngling kimni xushlasa, o'sha bilan suhbat qil. Tikonlarga qarama, gulga qarab rohat qil. Asabingni qiynama, yuragingga shafqat qil. O'g'ling yeb o'rga ketar, qizing yeb qirga. Jufting uchun yasanib, ey ayol, hech tolmagin. Qarilikni bo'yningga aslo aslo olmagin. 10 ta bolang bo'lsa ham erginangdan qolmagin. O'g'ling yeb o'rga ketar, qizing yeb qirga. Kunlar kelar, kunlar kelar injiq chol, birov kelmas yoningga. Shu ilmiliq kampiring oro kirar joningga. Shukr qil birga, har soat, har oningga. O'g'ling yeb o'rga ketar, qizing yeb qirga. 4 pul topsang, yarmini keksalikka olib qo'y. Yig'ib eski nimchangni cho'ntagiga solib qo'y. 10 bola bir otani boqolmaydi, bilib qo'y. O'g'ling yeb o'rga ketar, qizing yeb qirga. Qo'ling ishda va lekin Robbanoda bo'lsin dil. G'iybat, hasrat gapni qo'y, subhanalloh aytsin til. Bu dunyoni nonin yeb, u dunyoni ishin qil. O'g'ling yeb o'rga ketar, qizing yeb qirga. Yaraqlagan uylaring chang bo'lsayam siqilma. Ro'zg'oringda bir nima kam bo'lsayam siqilma. O'g'ling yeb o'rga ketar, qizing yeb qirga. Muslimun Uz Andijon viloyati vakilligi muslimun.uz sahifasining rasmiy diniy ma'rifiy kanali. Bizni kuzatib boring. Biz siz bilan doimo birgamiz.